Kadru Tavhid Stüdyosu takdim etadı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. As-salatu vesselamu ala eşrafil enbiyayi ve imamil mursalin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Mücahit Akükü braderler. Ogah bolin ki bizler mana bu Allah subhanahu wa ta'ala'na farzi bo'lmiş jihod ibodatiga mana chiqdik. Mana shu jihodni qiladigan bo'lsak, Alloh taolaning ko'plagan g'alabalariga bizlar yetishamiz. Va bizlar mana bu hayotda hamma fikriy qarashlarimizni, dunyo ko'z qarashlarimizni hammasini islomiylashtirib olmoqligimiz kerak bo'ladiki, ya'ni ba'zi tushunchalarimizga xato tushunchalar kirib qolmasligi kerak, hamma tushunchalarimizni islomiylashtirishimiz kerak. Shuningdek, masalan, g'alaba degan tushunchada ham hozir ko'pchilik shunday tushunadiki, faqatgina g'alaba bu jang maydonlarida bo'ladi deb tushunib qo'yganda, ya'ni mana shu jihodga chiqqandan keyin ko'radiki, ma'lum yillar bir janglar qilib yurgandan keyin agar tez-tez fath nusrat bo'lib ketsa-yu, ha, deb bu maqsad shu ekan, mana jangda g'alabalar bo'lyapti, g'alabaga tushyapmiz, alhamdulillah deydi ular. Lekin agar tez-tezda fath nusrat bo'lmasa, ular ya'ni biz nohaqmizmikin deb ham o'ylab qoladi ba'zilar. Ya'ni o'zi g'alaba kelmayapti bu, qanaqa bo'lyapti bu yo'lda, fath nusratlar kelmayapti deb inson o'ylab qolishi mumkin. Shuning uchun bu yerda Shayx Yusuf al-Uyayri rahimahulloh, bu kishi mujohid bo'lib o'tgan va bu kishi mana shu haq olim bo'lganligi uchun ham qamalgan va inshaalloh bu kishi shahidlik manzilatiga yetgan, ana shu kofirlar tarafidan qatl etilgan. Va mana shu kishi jihodda 11 ta g'alaba bor deb yozadi kitobida. Jihodda 11 ta g'alaba bor. Demak, mu'min kishi Allohning buyrug'iga infiru xifafa va thiqola, Alloh yo'liga yengil holatda ham qiyin holatda ham jihodga qo'zg'alinglar degan oyatiga ijobat qilib, bo'lib ham jihod farz ayn bo'lgan vaqtda mana shunday jihodga chiqqan mana siz kabi mu'min akukka birodarlarga, demak, 11 xil g'alaba beriladi albatta. Mana shu 11 xil g'alabani birinchidan sharhlab chiqamiz inshaalloh, hozir yozilib o'tgan nimalarda. Birinchisi bu Tavba surasining 24-chi oyatida mana ma'lumki, Alloh subhanahu va taolo 8 ta to'siqni sanab o'tgan. Alloh taolo aytganidiki, قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. أي محمد عليه السلام أيتين أولارجا أجر سيزلرنا أتو أنانجز يوينكي bola chaqalaringiz, yoyingiz sizlarni akukalaringiz, yoyingiz sizlarni juftu halolaringiz, ayollaringiz, yoyingiz sizlarni qarindosh urug'laringiz, yoyingiz sizlar kasb qilib topgan mol-u dunyoingiz, yoyingiz sizlar uni kasodidan qo'rqadigan tijoratlingiz, yoyingiz sizlar rozi bo'lib yaxshi ko'radigan maskanlaringiz sizlarga Allohdan va uni rasulidan va Allohning yo'lidagi jihoddan suyumliroq bo'ladigan bo'lsa, fatarabbasu, kutib turinglar. Nimani kutinglar? Hatta ya'tiyallohu bi amri. To Alloh o'zini ishini, ya'ni azobini olib kelgungacha kutib turinglar. Va Alloh bunaqa fosiq qavmni Alloh hargiz hidoyat qilmaydi. Yana mana bu oyat Alloh subhanahu va taolo 8 ta to'siqni sanab o'tdi. Demak, mana shu Alloh va rasulidan ko'ra va Alloh yo'lidagi jihoddan ko'ra mana shu narsalar muhimroq bo'lsa, suyumliroq bo'lsa, demak kishi fosiq hisoblanadi. O mana shu 8 ta to'siq, demak bu oyatdan xulosa bo'layaptiki, albatta hijrat qilmoqchi bo'lgan kishiga, jihod qilmoqchi bo'lgan kishiga, demak albatta bu to'siq bo'ladi. Albatta bu 8 ta to'siq bo'ladi. Mana shu 8 ta to'siqda endi qaysinsizdir biri ko'proq to'siq bo'ladi. Chunki kishilarga shu 8 ta narsalar har xil ta'sir o'tkazadi. Ya'ni masalan, bir kishi uchun aytaylik, u vatandan bu jihodga chiqishligi uchun hamma narsadan kecha olishi mumkin. Lekin magar ham ota-onasidan qiynalishi mumkin. Yo, ota-onasidan ayrilganman hech ham. Doim onalar bilan birga bo'lgan, ota-onasi bilan birga bo'lgan, lekin shu ota-onasi unga fitna bo'lishi mumkin. Jihod farz ayin bo'lganda ota-onani izinsiz chiqilardi. Lekin u kishi nima qilish mumkin? Unga shu narsa to'siq bo'lishi mumkin. Unga bu mana shu narsa imtihon. U boshqa narsani kecha oladi, lekin shu narsa unga haqiqatda qiyin imtihon. Endi yana bir kishi uchun u ota-onasiga uncha mehri bo'lmasligi mumkin. Mol dunyoga ham bo'lmasligi mumkin, lekin unda muhabbat farzandiga bo'lishi mumkin. Shunday bo'lishi mumkinki, ayoli bilan farzand qoladi ham qoldi, lekin o'zi chiqib ketishlik kerak. Mana shunda unga u nima bo'lishi mumkin? Shu bola endi unga fitna bo'lishi mumkin. Bu endi unga katta imtihon bo'ladi mana shu o'rinda.
Endi yana bir kishi uchun endi bu yerda Alloh taol hammasini sanab o'tyapti-da demak. Hammada hamma sifat bo'lmasligi mumkin ekan, lekin ba'zi bo'lishi mumkin ekan. Endi ba'zi odamda hammasi ham bo'lishi mumkin. Endi yana bir kishida moli dunyo bo'lishi mumkin. U ota-onasiz ham yashab qoladi, farzandsiz ham yashab qoladi, xotinsiz ham yashab qoladi, lekin unga pul kerak. U pulsiz yashamaydi u. U pulsiz g'alati bo'lib qoladi u. Yani bu odamga shu imtihon endi. Ana shu mol dunyosini tashab chiqish kerak. Endi yana bu yerda qarang, Alloh taolo hamma to'siqlarni sanab chiqyapti-da, uzr qoldirmayapti. Xo'p, yana endi ba'zi bir insonlarga shu qavmi qandoshi ham bo'ladi. Chunki qavmi qandoshlar bilan o'rgangan, oshna og'aynilar bilan o'rgangan, bulardan ayrilishi qiyin bo'ladi. Xo'p, yana ba'zi bir insonlarga nima bo'ladi? Endi tijorat, buni ham aytib o'tdik. Ba'zi bir insonlarga endi maskan bo'ladi. U uyini tashlab ketgisi kelmaydi. Endi shuncha solgan-ku endi uni. Rossiyada chakana ishlab soldimi endi uyni? Qanday tashlab ketadi? Qiyin-da, haqiqatda qiyin. Kishi mana shu, demak, 8 ta to'siqni bosib o'tgungacha, bilasiz, hammamizdan o'tmish deslaylik vatanda. Bu to'siqlar albatta uchragan bizga ham. Demak, mujohid kishi mana shu 8 ta to'siqdan Allohning hidoyati bilan bosib o'tishligi va hamda mana shu to'siqlarni o'ta olmaganlar fosiq deyilyapti, shu fisqdan qutulib turib, solih insonlar bosib o'tishligi bu birinchi g'alaba ekan bu. Demak, jihoddagi topiladigan nima bo'ldi? Bu birinchi g'alaba bo'ldi. Birinchi nusrat bo'ldi bu. Xo'p, endi ikkinchi nusrat bu shaytonni ustidan topilingan g'alaba bo'ladi, deyapti. Bu hadisda kelganida, sahih hadisda Payg'ambar alayhisolamning hadisining mazmuni shuki, har qachoniki kishi dedi, bir kishi islomni qabul qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, uni islom yo'liga shayton o'tirib oladi va aytadiki, sen musulmon bo'lasanmi, ota-bobongni dinini tashlaysanmi sen, deb shunday uni qaytarmoqchi bo'ladi. Shunda dedi, u odam bolasi nima qiladi? Unga osiy bo'ladi shaytonga va u islomni qabul qiladi, musulmon bo'ladi. Xo'p, so'ngra endi u islomga kirgandan keyin, men hadisni sharhlab ketyapman-da, islomga kirgandan keyin islomni o'rganadi, aqidani o'rganadi, tauhidni o'rganadi, dinga kiradi, dinga amal qilishni boshlagandan keyin iymonlari ziyodalashadi, ziyodalashadi-da, oshib-oshib endi nimani tushunadi endi u? Ya'ni amallarni qilgandan keyin, endi unga bosim kelgandan keyin u hijrat qilish kerakligini tushunadi u. Unga bir musibatlar kelgandan keyin, demak men hijrat qilishim kerak ekan, dinimni olib qochishlik uchun deydi-da, shunga vaqtda endi u hijrat qilmoqchi bo'lib turgan vaqtda uni yo'liga shayton o'tiradi, deydi Payg'ambar alayhisalom. Shayton o'tiradi, aytadiki, "Sen hijrat qilasanmi? Shunday osmoningni tashab, yeringni tashab ketasanmi?" deb deydi, shu shayton uni yo'liga o'tiradi, deydi. Mana shunda hali odam bolasi buni vasvasasiga ham uchramasdan, uni vasvasasiga qaramasdan nima qiladi? U bosib o'tadi, hijrat qiladi. Hijrat maydoniga chiqadi, deyapdi. Va undan keyin hijratga chiqqandan keyin endi u hijratga chiqqandan keyin faqat muhojir bo'lib yashamayman, men jihod qilishim kerak ekan, dedi. Bunday qarab tursam bo'lmaydi. Ya'ni ummat shunda qiyinchilik uchrab turganda bilim bir chelada yashasam bo'lmaydi men. Pinhona yashasam bo'lmaydi. Men ummatga qalqon bo'lishim kerak, dedi-da, qo'liga qurol olmoqchi bo'lganda uni shayton yana yo'liga o'tiradi, deyapti. Jihod qilmoqchi bo'lganda. Sen jihod qilasanmi? Sen jihod qiladigan bo'lsang, bilasanmi, farzandlaringdan ayrilasan, sen agar qatl etiladigan bo'lsang, oiling boshqaga turmushga chiqib ketadi, deb shunday vasvasalar olib keladi. Har xil vasvasalar olib keladiki, uni har xil shunaqa bir chalg'itishlar olib keladi. Bu hammamizga kelgan, bu hadisda bor bu narsa. Hadisda bor narsa albatta bizga keladi, qarang. Shu narsalar bo'ladi, deyapti. Shunda odam orasiga osiy bo'ladi, deyapti. Unga osiy bo'ladi, jihodga chiqib ketadi, deyapti. Hadisning mazmuni shuki, bu banda mana shunday qilib o'tar ekan, deyapti, shaytonni to'siqlarni o'tib ketar ekan, bu bandani, deyapti, jannatga kiritmoqlik amali qanday bo'lishidan qat'iy nazar Alloh taolaning zimmasidadir, deyapti. Bu bandasini Alloh kiritadi jannatga, deyapti. Allohu akbar. Demak, bu mana shu shaytonni mana shunday vasvasalaridan, g'olib bo'lib, demak, siz vatandan mana shu yergacha kelib, qo'lingizga qurol olib, jang maydonlarida turishligingiz, bu navbatdagi ikkinchi g'alabangiz ekan bu. Jihod maydonidagi topadigan ikkinchi g'alabangiz. Xo'p, endi uchinchi g'alabachi. Uchinchi g'alaba, bilingki, shaytonlar ikki xil bo'ladi. Vasvas qiladigan xonnas ikki xil bo'ladi. Qanaqa? Minal jinnati va nas deydi oyatda ham. Inson va jinna bo'lgan. Shayton ham vasvas qildi hozir shu jihodga kelguningizgacha. Xuddi endi buni sherigi borki, inson shaytonlar bor endi. Bu endi bundan ham xatarliroq. Sallali shaytonlar bo'ladi. Vatandan hijrat yo'q deydi. Qani muftiy to'tirish kerak deydi. Qanaqa hijrat deydi? Hamma yo'q masjid bo'lsa, buna bo'lsa qanaqa hijrat? Qanaqa jihod deydi. Nafsi bilan jihod qildi, shu ham jihod deydi. Shunaqa nimalar bilan chalatadi. Sen shu ozgina bir ilm o'qib qo'y, shu ham jihod deydi. Nima qilasan yo'llarga borib deydi. Yo'q, shunaqa qaytaradigan shaytonlar bo'ladi. Yuvas visufi sudurin nas. Insonlarning qalbiga vasvasa soladigan inson shaytonlar ham bor. Insonlar yo'l qo'yin qaytaradi. Mana shunday munofiq deyapti, xossatan munofiqlar va xossatan munofiqlar iymoni. Sallali shaytonlar.
Mana shularni dedi ular oyatlarni burib yetkizib, har xil qilib uni yo'ldan olib qo'ymoqchi bo'ladi. Oyatlarni burib tahrif qilib, hadislarni buradi, shunaqa yo'ldan urmoqchi bo'ladi u. Lekin u kishi deyapti, bu mujohid kishi mana shu munofiq shaytondan, ya'ni inson shaytonidan undan yuz o'girib jihatga chiqib kelishligi bu yana navbatdagi g'alaba deyapti. Va shu bilan birgalikda bunga ham qo'shiladiki, nifoqdan qutiladi. Munofiqlardan g'olib bo'lib chiqishlik bilan birgalikda, ya'ni kishi bilan mu'minni, mu'min haqiqiy mu'min bilan munofiq orasida farq bu jihat bo'ladi bilinglar. Ya'ni jihat ajratadi. Jihat bilan ajraladi kishi. Demak, ana shu nifoqdan ham qutiladiki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgandek, kimdan-kim g'azot qilmasa hayotida, yoki g'azotni chin dilidan uni qasd qilib niyat qilib o'tmasa, qilaman demasa, u nima bo'ladi u? Nifoqni bitta alomati deb o'ladi degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Demak, jihatga chiqishlik bilan mana shu narsadan ham qutiladi. Munofiqlar ustidan ham g'olib bo'lyapti, ham munofiqlikda alomatidan nima bo'lyapti u? G'olib bo'lyapti, qutulyapti. Bu ham demak, navbatdagi katta g'alaba hisoblanadi. Haqiqatan mana shunisi kelganda ko'pchilik qoqilib qoladi. Boyagi 8tadan o'tishligi mumkin, shaytondan o'tishi mumkin, lekin insonga kelganda qoqilib qoladi. Shunday chaqlatib qo'yishadiki, o'l qo'yin. Shunday chaqlatadiki, jihoddan qo'rqib qoladi. Hamma yana bir tarixga qarab qo'ysin-da. Tarixga qarasan, qanchadan qancha birodarlarlar bor, to'g'rimi? Bo'lgan. Bizda ham bo'lgan. Yo'lda keladi, bir chol ixlosdan keladi, shunda yo'lda shaytonlar uchradi, jihoddan qop qoladi. Har xil fitna gaplarni aytadi, qop qoladi. Ya'ni farzayn bo'lgan jihoddan qop qoladi. Xo'p. Xo'p, yana navbatdagi g'alaba bu 4-chi g'alaba hidoyat bo'ladi. Hidoyat bu eng katta g'alaba bo'ladi bu. Chunki hidoyatsiz inson jannatga bora olmaydi. Lekin qarangki, Alloh subhanahu va taolo mana shu hidoyat shunchalik muhim bo'lganligidan shariat islomiyada mashru' bo'lganki, har rakatda Fotiha o'qilganda ihdinas sirotal mustaqim deymiz. Ey Alloh, bizlarni to'g'ri yo'lga hidoyat qiling deymiz. Sirotal ladzina an'amta alayhim, sen ularga ne'mat qilib berganlarni to'g'ri yo'lga boshlagin. Ya'ni ne'mat qilib bergan bandalaringni yo'liga boshlagin. G'ayril mag'dub, sening g'azabingga duchor bo'lmagan, vala dolin adashmaganlar yo'liga boshlagin. Ya'ni g'azabga duchor bo'lganlar sifati nima edi? Dinni o'zgartiradigan yahudiylar. O'shalarni yo'liga emas. Yo'inki adashgan, adashib ketgan nasoralarni yo'liga emas. Ular yo'liga bizlarni boshlamagin. Ya'ni bizlarni haqiqiy sirotul mustaqimga hidoyat qiling. Deb mana so'ralardi har namozda qarang. Mana shu, ya'ni hidoyat muhimligini har rakatda so'raysiz-da. Juda ko'p insonlar o'zini hidoyatdaman deydiki, oxiratga borsa hidoyatsiz bo'lib chiqadi. Chunki ochiq shirklar bo'lib chiqadi qarang. Mana shunday bir vaqtda sizga hidoyat muhimmi-da? Gohida hayotda nima o'qilasiz? Inson esankarab qoladi. Qaysi so'z to'g'ri deb. Alloh taolo Ankabut surasining 69-oyatida aytadiki: "Vallazina jahadu fina" bizning yo'limizda jihad qilganlarni lanahdiyannahum subulana. Shaksiz o'zimiz yo'llarimizga boshlaymiz dedi Alloh taolo. Ya'ni lanahdiyannahum ana shu yerda hidoyat kalimasini Alloh taolo ishlatyapti. Hidoyatni fe'lini ishlatyapti. Ya'ni biz o'zimiz yo'llarimizga hidoyat qilamiz deyapti. Ana shuning uchun tarixdagi olimlar, salaf olimlari aytardilarki, agar fitna ko'payadigan bo'lsa, jihod maydonlarini lozim tutinglar derdi. Chunki u yerdagilarga hidoyatni Alloh taolo kafolatini bergan derdi. Mana bu oyatda hujjat keltirishardi. Demak, bu yerda hidoyat g'alabasi, navbatdagi g'alaba. Chunki hidoyatga yana sababligi siz dinda cho'qqisida bo'lasiz-da. Jihod bu cho'qqisi dedik dinda. Cho'qqidan past hamma narsa ko'rinadi. Shaharni ko'rsiz bo'lganda, siz ham insonlarda xatolarni ko'rasiz, fikringiz ochiladi, kengroq doirada ko'rasiz. Islomda fikr qarashlaringiz kengayadi, islomdagi fikr qarashlar. Tushunali? Bo'lmasam, jihodga chiqmagan inson, mana jihodga chiqqandan keyin ko'pchi birodarlar aytayapti-yu, haqiqatda biz baqaga o'xshab qolgan ekanmiz deb. Hali qududdagi baqaga. Qudud ichida baqa yuraversa, butun hayoti qudud deb o'yladi-da. Tashqariga chiqqandan keyin ko'radi keyin hayotni. Va yana buni muqobilada qarang, hidoyatni muqobili nima bo'ladi u? Uni qarshisi nima bo'ladi? Ya'ni zalolat bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo aytgan ediki, "Radu bi ayyakunu ma'al khawalif", ya'ni jihoddan qolganlar haqida, u jihoddan qolganlar bilan birga qolishga rozi bo'lganlar deyapdi. Va tubi'a ala qulubihim, ularning qalblariga muhr urilgan deyapdi. Fahum la yafqahun, endi ular tushunishmaydi haqiqatni deyapdi. Ya'ni jihoddan qolganlarning qalbiga nima deyapdi? Muhrurligi deyapti. Ya'ni jihoddan qolganlar bilan rozi bo'lganlarga. Jihoddan qolganligiga rozi u. Shu insonlar qalbiga muhrurladi, endi ular tushunishmaydi deyapti. Demak, mana shu siz demak, mana shunday muhrurlishdan qutulib, hidoyat ne'matiga yetishasiz. Demak, bu 4-chi g'alaba bo'ldi. Undan keyingi 5-chi g'alaba bu, ayni mana shu jihod tufayli kishi sabru matonatni qo'liga kiritadi va haqiqiy rijol bo'ladi. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullohi alayhi.
Ya'ni ana shu oyatga e'tibor bersiz, arab tilini bilganlar yaxshi e'tibor bersa bo'ladiki, minal mu'minina. Mu'minin o'zi arab tilida erkak aytiladi. Ya'ni erkak mu'minlarning ichida yana bir erkaklar borki deb Alloh taolaga aytyapti mujohidlarda. Tushunasizmi? Erkaklar deb aytmayapti. Mu'min erkaklarda orasida yana bir erkaklar borki, ular Allohga bergan ahdlariga vafo qildilar. Va minhum man qada nahba. Ulardan bir toifasi Allohga bergan ahdiga vafo qilib, nima bo'ldi? Shahidlikni olib yetib oldi manziliga. Va minhum man yantazir. Yana bir toifasi kutib turibdi. Va ma baddalu tabdila. Ular munofiqlar singari ahdini o'zgartirishgani yo'q. Jihodga tashlab ketishgani yo'q ular. Ya'ni mana shu yerda qarang, mu'minlarda orasida yana bir erkaklar bor deb Alloh taolo ajratyapti. Mu'minlar orasida bir erkaklar bor deb. Xuddi shunga o'xshagan 5-chi g'alaba, demak, kishi mu'min kishi, mu'min erkak. Tashqaridagi birodarlardan mu'min erkak deymiz. Lekin bu yerga kelib turib, ana shu erkaklar orasida ham erkagi bo'ladi. Va sabr matonatni qo'liga kiritadi. Erkaklikni o'rganadi, haqqiy rijollikni o'rganadi bu yerda. Ha, qurolni ko'tarib yuratgan haqqiy rijol bo'ladi. Vaqtiga vafo qilsa, haqqiy mana sadoqat bilan o'tib ketadi bo'lmasa, Alloh subhanahu va taolo bularni mana sodiqlar deb maqtayapti, qarang. Tushunali-ya? Endi sabr matonatni o'rganadi bu yo'lda. Bu yerga chiqmagan odam unaqa sabr matonatni o'rgana olmaydi, haqqiy rijol bo'la olmaydi baribir. Haqqiy rijol bo'la olmaydiki, insonning o'zi haqiqatda ko'ngli g'ash bo'ladiki, yonida musulmon opa singillarni olib chiqib ketsa, himoya qila olmasa, albatta u inson o'zini bir gohda erkak emas his qiladi, shunday inson o'zini ruhan ezilib ketadi. Lekin bu yerda qo'lni qurol olgandan izzat bilan turadiki, u mana shu yerda o'zini himoya qilish bilan birgalikda ana shu tashqarida musulmonlar ayolini ham g'ayrat qiladi. Uni erkagidan ko'ra ko'proq g'ayrat qiladi bu yerdagilar. Ana shu bir musulmon ayolni, chimmatli ayolni mana Fransiyada ushab, tiqib 5-6 spesnasi olib ketyapti. Kerak bo'lsa boshqa yerdagi musulmonlar, tashqaridagi musulmonlar shunga o'tirib qolgan, chunki inson o'tiraversa, jihodni o'tiraversa inson beg'ayrat bo'ladi, qalb aytyapti Alloh taolo, muhrlanadi deb. Muhrlangandan keyin qalb rahmi ham kelmaydi. Biroq musulmonni qamab yuboradimi, boshqa bo'ladimi, uni qalbi muhrlangandan keyin bo'ldi-da. O'lik inson hech narsani his qilmagani kabi, u inson ham qalbi o'lik bo'lganda hech narsani his qilmaydi. Lekin bu yerdagi inson o'zini hozir ayollarni himoya qilyapti mujohidlar, alhamdulillah. Endi tashqaridagi ayollarga ham ichachinatda qarang. Ularga mana shu qurol bilan harakat qiladiki, imkon bo'lsa shu borsa qasosini olsa. Inshaalloh olamiz ham inshaalloh. U opa singillarimizga aytamizki, sizlar ham g'amgin bo'lmanglarki, bizni erkaklarimiz yo'q ekan deb. Borsizlar erkaklaringlar. Ularning qo'lidan kelgancha jang qilyapti erkaklaringlar. Bu yerda mujohid rijol aka-ukalar qo'lidan kelgancha qilyapti. Biz aytamizki, ya'ni biz mujohidlardan ojiz ekanmiz, inson ekanmiz. Biz mujohidlarni hozirgi holat shunga o'xshatamanki, bamisol o'rtada turibdi. Aka o'rtada turibdi bu yerda. Bu atrof tamoman dengiz aytaylik. Dengiz. Orolda o'rtasi turibdi-da, birdaniga atrofida 100-200 odam cho'kiyapti. Tasavvur qiling, 100-200 odam cho'kiyapti dengizlarda. Va bu yerda oldida biz ham o'tiribmiz mana. Shunchamiz o'tiribmiz, ko'plagan. Lekin bitta bu yerda o'zi yuguryapti-da qutqargani. U nariya degan baqiryapti, "Ey Alloh, shu meni qutqaring", deyapti bitta musulmon. Yugurib uni qutqarsa, nariyadagi yig'layapti, unga boryapti, bunga boryapti, unga boryapti. Bechora qasin gulgisin. Qasin gulgisin bechora. Ha, biz ham turib yordam bersak nima bo'ladi? Ya'ni bu kishini biz ma'lumot qilib o'tiramiz. Voy anaqa yugurishini qara, voy anaqa qilishini qara, voy qutqolmayapti, voy mana qilyapti deb buni aybini topib o'tiramiz. Subhanalloh, hozir shunga o'xshab qoldi ummat. Bu mujohid qaysin gulgusin. Falastinda dod desam shu mujohidlar javob beradi. Pokiston jangiga shu mujohid biz javob beramiz. Shu nima Afg'onistonga biz javob berishimiz kerak. Murtad milliy urduga ham, O'zbekistonni ham qarang, hammasi shu mujohidlar zimmasida. Yana hamma ma'lumot shu mujohid ustida. Qaysinsiz gulgusin bu? Hatto shu hayron qolgandek, vatanda ba'zi bir janglar bo'lib ketsa ham, mujohidlar qayerda yuribdi dedi. Qayerda yuribdi ular 20 yildan beri dedi. Ha, siz qayerda yuribsiz? Ha, bu mujohid qo'lidan kelgancha mana shu yerda, mana Amerikaga qarshi, Pokistonga qarshi, boshqa davlatlar, 48 ta davlat bor, shularga qarshi jang qilyapti qo'lidan kelgancha. Endi imkonimiz bo'lsa vatanga ham kirardi, imkonimiz bo'lsa nima qilaylik, biz ham aytay qilmayapmiz. 20 yildan beri nima qilib yuribdi ular, vatanga ham kirishmaydi deb yana ma'lumot ham qo'yishadi. Inshaalloh kiramiz. Inshaalloh kiramiz ham inshaalloh. Tushunali-ya, Alloh taolo qiyomatda bu kishini ma'lumot qiladimi? Hammani quloq tutqiramagan, yo'qolgan qarab turganlarni ma'lumot qiladimi? A bu kishi aybi yo'q, aybi bor bo'lsa ham, ilmi yo'q bo'lsa ham, shu qutqaryaptimish qira hammasini? A bu nimada-yu, ajrda bo'ladi-yu. Qolganlar javobgarlik bo'ladi. Qolganlar javobgarda bo'ladi. Tushunali-ya, shuning uchun ularga ham aytamizki, biz qo'limizdan kelgancha qilyapmiz. O'ylab qolmaylik, mujohid aka-ukalar sizlarga nisbatan beg'ayrat bo'lgan emas, sizlardan o'tgan emas. Mana shu musulmon opa singillarga ham aytamiz. Inshaalloh qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Imkon bo'ldi kiramiz inshaalloh, qutqaramiz inshaalloh. Faqat hozir mana shu yerlarda Alloh taolo imkon beribdi-ki, shu yerlarda janglar bo'lib turibdi. Demak, bu 5-chi g'alaba, demak, sabr matonat va erkak haqiqiy rijolikni qo'lga kiritishlik bo'ldi. Undan keyingi g'alaba 6-chi g'alaba tog'utlarning boshliqlarini qatl etmoqlik.
Ya'ni aynı mana shu jihod tufayli kofirlarning boshlari qatl etiladi. Ularning malaylari qatl etiladi. Aynı mana shu jihod tufayli mazlumlar qasoslari olinadi. Aynı mana shu jihod tufayli musulmonlar qasos olinadi. Aynı shu jihod tufayli. Boshqa narsa bilan qasos olinmaydi. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytganidiki, "Qotiluhum yu'adzibuhumulloh bi'aydikum" u kofirlarga qarshi jang qilinglar, to'yinki Alloh sizlarni qo'llamay ularni Alloh taolo azoblasin. Va ularni Alloh taolo xo'rlasin va Alloh sizlarga ular ustidan g'alaba bersin va yashfi sudura qaumin mu'minin deganida. Va mu'min qavmlarga mu'min qavmni qalblariga Alloh taolo shifo bersin deganida. Ya'ni mu'min qavmni qalbidagi dardiga Alloh shifo bersin. Sizlar jang qillar, kofirlarni qatl etinglar, to'yinki mu'minlarning qalbi shodlansin deganida. Tushunali, demak, ayni mana shu jihod tufayli tog'utlarni qatl etamiz ekan, ularni askarlarni qatl etamiz va ana shu zolimlarni qatl etganimizda, demak, mu'minlar qalbi shifolanadi. Xususan ana shunday musulmon mazlumlarning qalblari nima bo'ladi ekan, shifolanar ekan. Endi mana shu o'rinda aytishim mumkinki, ba'zi insonlar mana ularni o'ldirsa, bekordan bular qatl etib yuboryapti, bekordan bular jang qilyapti, ham yo'da deb qalbi shifolanmayotganlar bor-ku, murjiyaga o'xshaganlar. Ular haqida nima deysiz desiz, men aytamanki, ular haqida o'zi qalbda dard bo'lsa, keyin shifo bo'ladi. Bir mu'minlarning qalbining dardiga shifo bo'lsin deyapti Alloh taolo. Uni dardi yo'q ekanda, demak uni alami yo'qda uni. Musulmonlarga alami yo'q uni. Musulmonlarning azobiga alami yo'qda, qalbida dardi yo'qda. Unga qanday shifo bo'lsin? 11 sentyabr bo'lsa, yig'laydi-da u. Musulmonlarni emas, kofirda nima haqqiga yig'laydi. U bekor nima bekor o'lib ketdi shuncha odam deydi. Lekin shuncha falastinni yig'lamaydi-da. Shuncha opa-singlini o'ylamaydi-da. Uni qalbida dardi bo'lsa, keyin unga shifo bo'ladi-da. O qalb bo'lsa keyingi shifo bo'ladi-da. Bu mu'minlar haqida aytyapmiz, demak ularga emas bu. Mana shu haqiqiy mu'minlar demak nima bo'lar ekan? Qalbi rohatlanar ekan. Demak, qalbi rohatlanmasa u odam munofiq bo'ladi. Uni qalbida dardi yo'q insonda. Xo'p, haqiqatan mana jihod tufayli ko'ryapsizki, bu yerda real hayotda ko'ryapsizki, ana shu tog'utlarning boshlari o'linyapti. Qancha-qancha fidoiy amaliyotlar bo'layapti. Boshqa janglar bilan ularni qatl etilayotganligini ko'zlarimiz bilan ko'rib turibmiz. Lekin jihod bo'lmagan yerlarda vatanlar mana ko'rmaysiz. Kofirlar oyog'ini osmonga qo'yib deb yuradi. Shunchalar erkalab ketishgan. Chunki ular qatl etilmayapti-da, shuncha bemalol qolishgan, bemalol gapiradigan qolishgan. Navbatdagi g'alabani turi, 7-chi g'alaba bu jihodda aqidaviy g'alaba bo'ladi. Garchi jang maydonlarida mag'lub bo'lsangiz ham. Jang maydonidagi mag'lubiyat sizni haqiqiy mag'lubligingiz bildirmaydi u. Alloh taolo jangdagi mag'lubiyati bir qancha uni hikmatlar bo'ladi. Birinchi hikmati Alloh subhanahu va taolo ba'zi bir narsalarni sizga amaliy dars beradi. Amaliy dars beradiki, siz mana shu narsani keyin o'g'naysiz. Masalan, Uhud jangida sahobalar mag'lubiyatga uchradi, sabab nima? Ana shu tog'dan tushmaylar deganida. Amirlariga, ya'ni Muhammad sollallohu alayhi vasallamga itoatsizlik qilgan uchun ana shu yerda ularga Alloh taolo dars berdi. Ya'ni amaliy dars berdiki, ularga keyinchalik ham dars bo'ldi mana shu narsa. Ya'ni boshqa nimalarni ham Alloh taolo mana shunga amaliy dars bergan. Tushunali, mag'lubiyatda demak, u mujohidlar umuman mag'lub bo'ldi degani emas u. Faqat ana shu jangda mag'lub bo'ldi, lekin uni tagida hikmat bor. Yo'inki Alloh taolo mana shu mag'lubiyat bilan, chunki Alloh taolo munofiqlarni ajratib qo'yadi. Og'ir kunda tashab ketib qoladi. Qandaymki sahobalarni tashab ketishgandi munofiqlar. Qancha-qanchasi tashab ketgan og'ir janglarda. Chunki doim g'alaba bo'larsa, unda doim munofiqlar bilan birga bo'laradi-da. Alloh taolo shunday mag'lubiyatlar bilan nima qilar ekan? Ajratib qo'yar ekan Alloh subhanahu taolo. Demak, ana shu jangda mag'lub bo'lsa ham kishi baribir aqidasida g'olib bo'lar ekan. Garchi bu dunyoda fath nusrat ko'rmay o'tketsa ham, qanchadan-qancha birodarlar shahid bo'lib ketdi. Hali fath nusrat kelmadi, lekin ular baribir aqidada g'olibdir. O'zlarini kofirlarga bo'lgan albarosini bildirib o'tketishdi ular. Amalan ularga bo'lgan nafratini bildirib o'tketishdi. Bu demak, aqidadagi aqidaning eng muhim boblaridan bo'lgan al-vala-vala-baro bobida, bu eng muhim boblaridan o'zini nafratini kofirlarga bildirishlik. Mana shunday o'tkazishlik bu demak aqidadagi g'alabadir bu. O'zini haqiqiy mu'minlarga do'stligini bildirib, kofirlarga nafratini bildirib o'tkazishlik. Xo'p, yana aqidadagi g'alabalarga ko'p narsani keltirsa bo'ladi. Aytaylik, tavakkul o'rganadi bu yerda, Allohga g'ini tavakkul qilish o'rganadi, Allohga g'ini sig'inish o'rganadi, Allohdan panoh so'rash o'rganadi va hayot faqat Allohdanligini, mamot Allohdanligini, hamma nimalarni aqidani mohiyatlarigacha, haqiqatlarigacha bu yerda tushunib yetadi. Xo'p, 8-chi g'alaba bu. Ana shu siz bilan biz ko'pchiligimiz tushungan maydondagi g'alaba bo'ladi. Alloh taolo maydonda ham g'alaba beradi. Ana shu jang maydonlarida ham g'alabalarda mana kofirlarning bazalarini fath bo'layotganliklarini ham ko'rasiz. 9-chi g'alaba bu. Kishi qiyomatda albatta bilingki, o'tkazgan har bir umridan, jonidan ham, molidan ham, vaqtidan ham so'raladi. Qadamizni hatto jildira olmaydi, qadamini jildira olmaydi hadisda kelganidek.
Albatta u qayerdan ana shu vaqtini qayerga hashlagani haqida so'raladi. Albatta u mol dunyoni qayerdan topdi, qayerga hashladi. Albatta undan so'raladi u. Tushunali? Lekin Alloh subhanahu va taoloning yo'lidagi mujohid nima qiladi u? Qarang, jonini Alloh yo'lida o'tkazadi. Kechasi ham kunduzi ham. Molini ham Alloh yo'liga bergan bo'ladi u. Vaqtini ham Alloh yo'liga bergan bo'ladi. Amirni itoatida, amir jangga bordisa boradi, tur desa turadi, edot desa edot, nima qildisa qiladi? Ya'ni u joni ham, moli ham, vaqti ham Alloh yo'lida o'tyapti. Turishi Alloh yo'lida-da. Turishi Alloh yo'lida. Xuddi aytgandek, qo'mondonlarni biz nimasimiz biz? O'qimizda, ba misol. O'qtirib turgan foydada bor. Yo'q, bu o'qbekan ham turibdi-yu, nima foydasi bor deb o'qni tashib yubormaymiz-ku. O'qni foydasi bor, uni da foydasi bor deb dushman kelganda. Bu turgan mujoyilat hammasini nimasi bor? Foydasi bor. Foydasi borki, uni da ishlatiladi bular. Demak, hammasi demak, turganingiz ham bekor turgan hisoblanmaydi bu yerda demoqchiman. Shu bekor yurgan, shu turgan mujohidlarda ham hattoki nimasi ajr doim bo'lib turaveradi. Chunki bekorda emas, turgan bo'lsa ham u amirni buyrug'i bilan turtib beradi. Har vaqt jangga tayyor turgan bu yerda birodarlar. Bu demak, joningiz, molingiz, vaqtingiz Alloh yo'lida hashlashgan bu navbatdagi g'alaba bo'ldi. 10-chi g'alaba bu. Ba'zan Alloh subhanahu va taolo shu janglarda jangsiz ham g'alaba berib qo'yadi. Shunda Alloh taolo kofirlarning qalbiga qo'rquv soladiki, o'zlari sizdan qochib ketib qoladi. Jang ham bo'lmaydi, o'zlari bo'shatib ketib qoladi joylarini. Alloh taolo buni g'alabasini ham berib turadi. Ya'ni Alloh taolo karomatlar berib turadi. Ba'zi Alloh taolo farishtalarni ham tushirib turadiki, farishtalari bilan Alloh taolo nusratlar berib turadi. Bu ham navbatdagi g'alaba. Endi 11-chi g'alaba. Bu g'alabalarda ham eng g'alabasi bo'lsa kerakki, Muhammad alayhisolamning zot, Allohning eng suyumli do'sti, bashariyatning sayyidi Muhammad alayhisolam qayta-qayta orzu qilgan nima narsa edi u? Shahidlik edi. Qayta-qayta orzu qilgan. Toshkent degan Allohdan shunday orzu qilgan ediki, Alloh yo'lida jang qilsam u, g'azot qilsam u, qatl etilsam, yana g'azot qilsam u, yana qatl etilsam, yana g'azot qilsam u, yana qatl etilsam deb Muhammad alayhisolam qayta-qayta orzu qilgan shahodat. Shahidlik ne'mati. Payg'ambarlar shahidlikdan shahidlarni faqat nima bilan afzal turadi? Faqat payg'ambar bo'lganicha afzal turadi. Mana shunday shahidlik ne'matiga yetishlik bu 11-chi g'alaba bo'ladi bu. Bu g'alabalarda ham eng g'alabasi bo'ladi bu. Birodarlar, shuning uchun inshaalloh qo'ldan Alloh taolo nasib qilsa, qo'limiz bilan Alloh taolo fath qilar vatanlarimizni, kirib boramiz. Bu g'alaba ham g'alaba. Lekin o'zi aslan o'zingiz o'ylaydi kishiga. Eng katta g'alaba bu shahodat emasmi? U vatanga borib choy ichib o'tiramizmi somovarda keyin nima qilamiz? Butun dunyo fath qilmaysizmi? Shahid bo'lmasangiz, u alam qilmaydimi? Shahid bo'lmay ketsangiz eng alami shu. Lekin jihod maydonlarida yurishimizdan bo'lgan asosiy maqsad to'g'ri Allohning kalimasini oliy qilish. Lekin baribir oxir nihoyasi nima u? Orzuyimiz shahodat. Shahidlikdan birodarlar haqiqiysini orzu qiling. Shahidlikdan ikki xil bo'ladi. Shahidlikda haqiqiysi bo'ladi, uni manzilati bo'ladi. Uni farqi yetib olish kerak. Ya'ni masalan, haqiqiy shahid qana bo'ladi? Jang maydonida bo'ladi. Qatl etiladi, qonlar oqiydi. Bu inson g'usl qilinmaydi, kafanlanmaydi, janoza ham o'qilmaydi, roji qavli ko'ra. Nima qiladi? Shunda ko'miladi. Shu qonlari bilan qiyomatda tiriladi bu inson. Bu shahid u. Unga nima bo'lmaydi? Qabr azob bo'lmaydi. Unga qabrda hisob kitob bo'lmaydi. Unga oxiratda hamma qo'rquvda, hatto payg'ambarlar o'zim deb turganda, u xotirjam bo'ladi u. Umuman qabr hayotini ko'rmaydi, oxiratda nima bo'lmaydi. Ya'ni Alloh taolo unga nima? Shafoat kezin beradi. 72 ta xurdi beradi Alloh subhanahu va taolo. Qarang. Yana nimalarni beradi? Birinchi tomchisi, ya'ni bu tartib buzildi. Ya'ni birinchi tomchi qoni chiqqandayoq nima bo'ladi? Hamma gunohlar kechiriladi. Qarang. Birinchi tomchi qoni chiqqanda hamma gunohlar kechiriladi. Gunohlarimiz yo'qmi? Birinchi tomchi qoni chiqqanda hamma gunohlarimiz kechiriladi, qarang. Ikkinchisi joni chiqib ulgunmasdan jannatdan joyini ko'radi, deyapti. Allohu akbar. Qolganlar shahid bo'lmaganlar to'g'ri qabrga ketadi, lekin to'g'ri jannatga ketadi. Jannat joni chiqishi bilanoq ketadi. Joyini jannatdan joyini ko'rib shahid bo'ladi, qarang. Mana shu shahidlik, mana haqiqiy shahidlik mana shunday bo'ladi. Endi shahidlikning manzilati qanday bo'ladi u? U masalan bir kishi, lekin jang maydonida bo'lmadi-da, to'shagida o'tdi masalan, to'shagida vafot etdi. U inson ham albatta Alloh yo'lidagi shahid hisoblanadi, lekin manzilatida u. Yoki tashqaridan bu kelyapti yo'lda vafot etdi. Uni Alloh yo'lida hisoblanadi. Masalan, qorni og'rib yurganda mana shahid deilgani, hokazo-hokazolar. Lekin ular ham, lekin bir asli shahidda qilib bo'lmaydi-da u. Haqiqiy shahodatda qilib bo'lmaydi-da u. Chunki ularniki, masalan, farqi shundaki, ular kafanlanadi, g'usl ham qilinadi, janoza ham o'qiladi. Farqini sezyapsizmi? Shuning uchun Alloh subhanahu va taoloning haqqisini so'rang. Haqiqiy aslini shunday Alloh yo'lida qatl etilaylikki, nima qilsin, birodarlar bizni kafanlamasinlar, g'usl ham qilmasinlar, janoza ham o'qimaganlar, haqiqiy ana shunday shahid bo'laylik.
Mana shu eng katta topadigan g'arabamiz. Aytaylik, bu dunyoda fatvo nusrat ko'rmagan chog'imizda bu yo'lni yutkizmas ekanmiz. Shayx bo'lib ketsak yutamiz, abadiy oxiratda yutamiz. Tushunali? Demak, bizlar mana bu yo'lda hech qachon tushkunlikka tushib qolmaylik. Va fatvo nusratga ketib qolyapti-yu deb turib, ruhan tushib qolmaylik. Yo, noto'g'rimanmi deb o'ylab qolmaylikki, bizda albatta bu yo'lda ko'plagan g'alabalar bor. Va hech bo'lmaganda demak, ana shuni shayx bo'lib ketsak, o'zi eng katta g'alabaga yetishgan bo'lamiz. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. جزاكم الله خيرا الله تعالى حمد شو غلب ولد بزيان بريان بس www.sadiqlar.info